Akalar, ukalar, bugun sizlarga gigant qo'y so'raganlar berdi. Gigant soliqlarimiz kelgan, yoshlari yosh. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha kuzatinglar. Ular chiroyli обзор qilib, yoshlarni ko'rsatib, to'liq ma'lumotini beramiz. Alloh, mana akalar, ikkinchi partiyamizga va'da qilingan soliqlarimiz mana ekan keldi, Xudo xohlasa. Buni soni 13 donami? Soni 13 dona mana ekan. Quloqlarini qarang akalar, mashalloh deb bersinlar. Ham ash Germes liniyani kichikroq sortidan so'raganlarga mana quloq joylashishi, mana ikkinchisi. Mashalloh, mana quloq akalar. Keyingi partiyamizga liniyali qo'chqor so'raganlar bormidi? Mana mashalloh deb bersinlar. Mana akalar, mana qo'chqor. Qo'chqor tikkaligiga hamma yoqiga ahamiyat beringlar. Alloh, mana akalar. Mana qo'chqor, разрез, mana цвет, mana kalla. Mashalloh, mana ekan. Mana yung. Qirroq yung mana akalar. Dumba разрез ko'ringlar, до конца разрез akalar. Mana chopti kengligi, qo'chqorcha belli yo'g'onligi. Tozasidan so'raganlarga akalar. Zo'rlardan akalar. Xudo xohlasa, kelishtirilgan narxda qilib beramiz. Videodan uzoqlashmay, layk bosib kuzatib turing. Keyingi partiyaga mana shunaqa ikzach so'raganlarga ikkita bolasi bor. Ham enasi yana yetuv bo'g'oz. Mana bolasi ulug'acha, mana bolasi qo'chqor. Oxirgi partiyamizga mana qo'ylarni, qo'zilarni, to'qlilar, zo'rlari kelgan. Xudo xohlasa, mana shularni обзор qilib ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Bugun sizlarga gigant qo'y so'raganlar berdi. Gigant soliqlarimiz kelgan, yoshlari yosh. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha kuzatinglar. Ular chiroyli обзор qilib, yoshlarni ko'rsatib, to'liq ma'lumotini beramiz. Videodan uzoqlashma, layk bosib tursan akalar. Xudo xohlasa, bugun sizlarga haqiqiy kerak qo'ylar bizni kanalda chiqadi akalar. Xudo xohlasa akalar, bugun hafta kuniga shanba, 31-yanvar, o'zimizni xonadonimizdan video съёмка larga borib o'tdik. Xudo xohlasa, xotirjam o'tirib olib ko'ringlar videoni akalar. Bularning yoshlari yosh, naqd bo'g'oz. Eng yirik qo'ylar Xudo xohlasa bizni kanalda akalar. Xudo xohlasa, bularni ma'lumotini to'liq beramiz. Qani, bir rivojdan ketdik akalar. Xo'p, ushlarni tas-tas ushlab tishlarini ko'rsatinglar. Xudo xohlasa aka, mana shu birinchi qo'yimiz akalar. Mana janavar. O'ta gigant qo'y mana. Mashalloh deb bersinlar akalar. Tishini ochib qo'ying. To'rt tish yangi. Mana akalar, birinchisiga Xudo xohlasa. To'rt tish qo'yimiz. O, bunga metr shuni qo'ying eding. Buni bo'yiga keladigan bo'lsak, tren turyapti janavar. Bo'ylari 90 plus akalar. O, bu to'rt tish orqa разрез larini ham ko'rsatib qo'ying. Uzunasiga ham bitta qo'ying mana shu qo'yga. Akalar, imkon bersa, bugun videomiz juda ko'p, 90 plus. O, bularni qo'lga kirgan kirganini tasda shularni. Shular shu qo'llarni ham shular. Mana shu qo'ylarimiz. Bo'ylar mana shu ham 90 plusli qo'y akalar. Mana quloqlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Tishini ochib qo'ying. Mana akalar, ikki tish. Uni ham shular endagini ham. Bo'yiga ham metr qo'yib qo'ying mana shuni. Ikkizach qo'yimiz. Bo'ylari 90 akalar, mana yerdan quvvatdi. Xudo xohlasa, bularni 85 plusga olaverasizlar. Xudo xohlasa, bularni hammasini to'liq ma'lumotini beradigan bo'lsak, video cho'zilib ketadi. Mana qo'liga отдельно e'tibor beringlar. Qo'lga bitta-bitta ushlasa, akalar, qo'li juda gigant qo'li. Mana belini qarani. Mashalloh deb bersinlar akalar. Mana akalar, oldi to'shlarini ham ko'rsatib qo'ying. Qo'ylarni faqat zo'rlarni olib kelamiz akalar. Oz-moz qimmat bo'lishi mumkin, lekin qo'ylarni giganti bizni kanalda akalar mana. Mashalloh deb qo'ying, mana qo'ylar. Mana bir roshdan qo'yib yuboring. Mana akalar, ikki tish, to'rt tish, kattasi olti tish, bitta yarimta chiqmasa, lekin to'rt tishli qo'ylarimiz. Hop. Mana shu quloq uzun qo'yimizni ham bitta ushlab berib ko'rsatib qo'ying. Mana shuni. Tumshug'ini oqligini ko'rib ko'pchilik qari qo'y deydi-yu mana. Arashani zo'r akalar, quloq 21. Mana quloq joylashish, tishini ochib qo'ying. Mana yangi kichish, toza qo'chqordan qochgan akalar, toza liniyali qo'chqordan qochgan mana ekan. O'zi ham toza qo'y. Mana ularni ko'ring akalar. Evlab bo'lmaydigan darajada polvon qo'ylar. Buni soniga keladigan bo'lsa, soni 11 dona, qo'chqorimiz bilan 12 dona akalar. Hop, akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, bir joyga olaman deganlarga videoni ko'p cho'zmaymiz akalar. Hop, Bir joyga olaman deganlarga 11 million so'mdan, 11 million so'mdan. Lekin bitta yarimta tanla olaman deganga pilisi bor. O'zing chiqazib ber deganlarga ham minusni yaxshi minus qilib chiqazib beraman. Endi bular ichida o'sha qo'chqorimiz bor. Qo'chqor ham shularnigini. Qo'chqorimiz o'zi jas o'ta sifat bo'lmasa ham, lekin gavda va shu tayni bor qo'chqori bolasiligi uchun shuladuk akalar. Xudo xohlasa biz aldab sotmaymiz. Haqiqiy ishlab yurgan qo'y bu ham. Qo'y qarani mashalloh. Mana akalar. Mana shular ham ikki tish qo'y. Mana qo'y. Haqiqiy ishlab yurgan, buni ko'rgan odam 6 tish, yo bo'lmasa mana kassalar qarani 6 tish, 8 tish deysizlar. Lekin unaqa emas. Mana mashalloh 2 tish. Mana shuga bitta metr qo'ygin. Bu haqiqiy haligi poydaga yurg'izaman degan qo'y. Bu qo'yi haqiqiy otasini pashti metr mana akalar. Qo'ygin qo'lingni. Mana 99 akalar. Bu qo'yga rosa ishlagan qo'y, mana razrezlari ham zo'r. Hozir juda sevgan payt qo'yi metr bergan. Ikki tish holatda metr akalar. Yangi chiqdi ikki tishga ham. Buni bo'yinlari ham o'ziniki mana shu bo'yinlar. Bo'yinda ikkita sirg'asi ham bor. Bu narxi unaqa o dollarda emas akalar. 8,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz akalar. 50 ta qo'yini bo'lsa 50 ta qo'yiniga ishlaydigan qo'y akalar. Mana aka. Videoda katta qo'y kichkina ko'rinadi. Salkam metr chiqyapti akalar. Salkam metr. 8,5 million so'mga hech qayerda bermadi. Ikki tish formadagi qo'y. Qo'y ishlashlari ham o'ta boshqacha, Xudo xohlasa. Hop, ekan bundoq bitta aylantirib qo'ying, kassalar haddan tashqari baquvvat. Mana. Akalar. Haqiqiy sog'lom qochmagan qo'yini bo'lsa qochira oladigan qo'yimiz mana shu qo'y bo'ladi. Haqiqiy polvon qo'y. Odamga unaqa движение, pujeniya yo'q. Yovosh tomondan yeb ichishi gap so'z bo'lishi mumkin emas. 8,5 million so'mga mana soliqlar olsani ichida ketsa ham bo'laveradi akalar. Haqiqiy zo'r qo'chqor. Dumma razrezlarni ham ko'rsatdik. Takansa razrez metr pashta. Yungi qirra yung, haqiqiy shu arashan svit unda mana ekan. Asli buni otasini taniyman, buni onasini ham taniyman. O'zimizni mahalladosh qo'chqori. Prosta akalar ishlatib bo'ptilar. Mana kassalar. Sat bering dedilar. Asli bu qo'y qo'shishdan oldingi holat bo'lganda 1000 2000 ga ham bo'lmaydigan holatda. Prosta badani ozg'inroq. Ishlatib baqib yuraman deganlarga endi ikki ishga yangi o'tdi. Juda sevgan holatda akalar. 8,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab tekin holatda yetkazamiz. Xudo xohlasa videodan uzoqlashmay turinglar. Bundan keyingi oldingi videolarimizda liniyasi bor soliqlar chiqarganmiz. Ashuni davomi keladi deb va'da berganda shuni davomi kelgan. Xudo xohlasa shularni ko'rsatamiz akalar. Mana qo'ylagan den like besib bersinlar akalar. Mashalloh, mana qo'ylar. Havas qilganlar like besib otangga rahmat deb qo'ying akalar. Mana eng kichkintoyi ham mana shular ikkizachi qo'yimiz mana shular. Ajramadi bir-biridan. Haqiqiy liniyali mana shular ham, quloqlar 21 dan. Mana shu kichikrog'i ham polvon. Yana Allah 90lik qo'ylar. Mana. Bunaqasi hadab ham kelavermadi. Akalar shashlikni Xudo xohlasa yetkazamiz. 8,5 million so'mga qo'chqarimiz, 11 million so'mdan soliqlarimiz. Akalar videodan uzoqlashmay turinglar. Alloh, mana akalar ikkinchi partiyamizga va'da qilingan soliqlarimiz mana ekan keldi Xudo xohlasa. Buni soni 13 donami? Soni 13 dona mana ekan. Quloqlarini qarang akalar, mashalloh deb bersinlar. Hammasi bitta liniyadan. O'tgan safargi videoyimizda tepada qolib ketganda akalar Xudo xohlasa mana yo'lini berdi. Mana qo'ylarimiz. Yani to'qli hammasi soliqli. Hammasi Germes liniyadan bular ham akalar. Bular onalari boshqa, otalari Germes liniya. Har xil qo'yi nimasidan bor bu yerda, liniyasidan. Mana ekan, bular ham to'qli 13 dona, bitta qorasi bor, uch yerda qoldi akalar. Mana ekan. Mashalloh deb qo'yasizlar. Bular narxiga keladigan bo'lsak, bir joyga oladiganlarga 850 dollardan O'zbekiston bo'ylab tekin. Agar bitta yarimta tanla olaman desan akalar, narxi 1000 dollar bo'ladi akalar. Mana ekan. O'tgan safar chiqazgan videolarimizdan bitta hoji akam oldilar, ko'rib turgan bo'lsalar, Xudo xohlasa aka aloqaga chiqasiz, Xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Buni soni Xudo xohlasa ko'p. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, yo'lini bersa, bu qo'ylarimiz to'xtamadi davomi. Mana shu bitta-bitta ushlab ko'rsatinglarchi. Quloq boshlariga отдельно e'tibor berasizlar akalar, qo'y mana ekan. Qo'y Bekorga liniyali qo'y demamiz akalar. Quloqlar 21, oq tumshuq, tishlarini ko'rsatgin. Tishlari hali guruch. Mana qo'ylar aka. Mana qo'ylarga e'tibor bering, ushlang shuni, ushlab ko'rsating. Polvon jonivorlar. O'zi qo'y bo'lib qolgan, bemalol qo'yga qo'shsa bo'ladigan holatdagi qo'zilarimiz mana. O'ta chars. Tiyanshan degan qo'yimizdan ham bor ekan ichida. Mana akalar, qo'y qulog'ini qarang. Mashalloh. Mana qo'y. Akalar, xudo xohlasa shashilasizlar. Shashilasizlar, bunaqasi hadab ham kelavermadi. Ushlang shu qo'zini ham ushlang. Mana, mashalloh, mana polvonligi shunday dalolat mana. Qo'ylarning dumbalariga e'tibor beringlar. Tik dumba, haqiqiy seleksiyachi akalarimizni qo'ylar akalar. Xudo xohlasa shashilasizlar. O'zi qo'y bo'lib qolgan. 850 dollardan 1000 dollargacha bo'lgan qo'ylarimiz. Просто bu qo'ylar ham o'shalar sheriga o'tgan partiyaning tepada ozgina qilib sal qarovsiroq qilyapti. Shuning uchun narxini kelishtirilgan holda qildik. Xudo xohlasa shashilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'zilarimiz. Soni 13 dona, bitta qorasi bilan 14 dona. Bitta seleksiyachi akamiz shuni qo'y qilib chiroyli tarbiyalaymiz deganlarga mana zo'r variantlar. Qochmagan, o'zingizda qo'chqori zo'ri bo'lsa, qo'shib chiroyli seleksiya qilib olasizlar. Yo'q, yo'q, akalar, bu yerda 12 dona ekan. 12 dona. Buni ikkita kichkina ixcham varianti bor mana ekan. Mana buni отдельно ko'rsatamiz akalar, xudo xohlasa mana. 12 donasi ekan tashqarida. Mana mana sherilar mana quloqlariga e'tibor beringlar, tik dumbaligiga. 850 dollardan 1000 dollargacha xudo xohlasa aloqaga chiqarasizlar, bir joyga olaman deganlarga. Mana ular rangiga e'tibor bermani. Bularni ham qayni toza akalar. Dayushiyligi bor, bu qo'ylarni ham garantiyasi bor. Bular mash liniyadan. Просто bularni onasi yo bo'lmasa otasi boshqacharoq bo'lgan. U onasi boshqacharoq bo'lgan, otasi bir xil. Mana ekan. Mana akalar, ular ham polvon. O'zi tushungan odam tushunib oladi qo'y bittada ko'rib. U rangi, цвет i boshqasi emas. Quloq joylashish, quloqlari, mana quloqning eganligi, hamma yoqi Xudo xohlasa zo'r kelishgan. Mana. Mana akalar. Xudo xohlasa shashilasizlar. Bundan keyingi xo'p, ikkita shuni kichkina qo'chqorcham, ikkita kichkina qo'zichamizni ko'rsatamiz. Bunda qo'ylarimiz juda ko'p akalar. Xudo xohlasa videodan uzoqlashmay turinglar. O'ta kichkintoy qo'zichoqlarimiz ham bor, liniyasi bor. Kimga qanaqa qo'y bo'lsa, Xudo xohlasa bugun bizni kanalda olasizlar akalar. Videodan uzoqlashmay turinglar. Ash Germes liniyani kichikroq sortidan so'raganlarga mana quloq joylashishi, mana mana ikkinchisi. Mashalloh, mana quloq akalar. 21 yosh oyligi 5 oylik, ammo narxi arzon emas akalar. Mana dumba разрез lari просто odamdan qo'rqib tiranib turibdi jonivori. Mana bittasi mana quloq tashlashi. Mana ikkinchisini turishini qarang, mashalloh. Mana jonivorlar tik dumba. Ikkovini qo'yavering. Ikkovini qo'yavering edi. Mana akalar. Xudo xohlasa ashuni sheriklari bularni ham narxini kelishtirilgan holda qilib beramiz. Endi akalar bular arzon kelmagan bizga ham. Mana quloq boshlarini ko'ringlar. Ish kattalar bilan bir xil narxga o'tgan. Endi obunachilar o'ylagan holda akalar ajratib chiqazdik. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, ikkalasini 1,5 mingga qilib beramiz akalar. Xudo xohlasa bittasini puli garantiya liniyasi bor qo'zilarimiz mana ekan. Inshaalloh deb qo'yasizlar mana. Quloqlar 21 dan tik dumba, ikkovi ham ajoyib. Haqiqiy zot qilib ali yuraman deganlarga zot qilib oling akalar. Xudo xohlasa zo'rlar. Men manaqa qo'yish qog'ozlari ham shunaqalardan ham bor akalar. Buni отдельно video qilib ko'rsatamiz sizlarga. Hadani. Mana akalar, Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar mana tozalardan. Mashalloh. Mana. Keyingi partiyaga qo'chqorchalarimiz bor. Ashuni ko'rsatamiz akalar. Qo'chqor zo'rlari bor. Like bosib, videodan uzoqlashmay turing. Keyingi partiyamizga liniyali qo'chqor so'raganlar bormidi? Mana mashalloh deb qo'yasizlar. Mana akalar, mana qo'chqor. Qo'chqor tikkaligiga hamma yoqiga ahamiyat beringlar. Dilmurod tushlagan qo'chqor bittasini. Mashalloh, mana qo'chqor. Mana akalar qo'chqor. Mana oldi korpuslari, цвет i, quloq joylashishi, dumba разрез. Hamma joy o'ziniki. Mana mana unga ham e'tibor beringlar. Chopti kengligi, yungini цвет ligi. Qisqasi garantiyali qo'chqorlar kimga qanaqasi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar bizni kanalda xudo xohlasa. Buni o buyiga metr qo'ying, qulog'ini o'lchang, tishini ko'rsatinglar bir rivojda. Mana akalar, Pashti 90lik qo'yimiz, uzunasiga ham qo'y. Uzunasiga ham o'lchadi. Uzunasi ham mana kvadrat xolis. Quloqni o'lcha. Quloqqa e'tibor berib turing akalar, mashalloh. Bukmasdan to'g'ri o'lcha. Toza 20 akalar mana. Qachib turchi, qo'y ko'rsatchi. Mana garbonozlari, oldilari, korpuslari. Tishini ham ko'rsatib qo'y, tishini. Hali guruch. Qo'zichoq hali akalar. Buni qo'yib keyingisini ushlang. Mana akalar. Xudo xolasa kimga qanaqasi kerak bo'lsa aloqaga chiqsa, bu qo'chqorda serob hali bizdan. Akalar, oyoqdan chiqib ko'rsa, oyoq baqa to'g'ri ushlagan oyog'ini. Bir lina deysizlar, mana istakkan tuyoq, mana kassala, oldi korpuslar, quloq joylashishlar, kalla, bel uzunligi, dumba razrez, chop kengligi. Mana akalar, qo'chqorlar, bebaho qo'chqorlar akalar. Xudo xolasa zo'rlarni olib kelaman akalar sizlarga. Bunaqa bachkana qo'chqor, bachkana sog'liq bo'lsin, umuman olib kelmayman, obunachilarga ko'rsatmayman mana. Guruch akalar. Buni ham qulog'ini o'lchang. Buni qulog'ini shirinasini ham o'lchasizlar. Bular linasi bitta linadan mana shu ikkovi krasatchik linadan, anonsi boshqa. Mana mana qo'yimiz boshqa, buni adden tanishtiramiz. Mana quloq 20 plus. Mana quloq shirinasini ham o'lchang. Mashalloh mana. 10.5 aka. 10.5 akalar. Juda toza qo'yimiz. Mana oldi korpuslarini ham ko'rsatdik. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'yavering shu. Mana akalar. Juda toza variantdagi qo'ylarimiz. Kerak bo'lsa aloqaga chiqarsizlar, bularning narxiga keladigan bo'lsak, narxini ashuni ham ko'rsataylik, narxini bir joyga qilib aytamiz. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqarsizlar, Xudo xolasa. Xo'p, yo'qasam bu birinchi qo'yimiz mana sariq tasma, mana kutidan yungi to'kilgan tikka dumba $1000 ga beramiz akalar. Bu ikkalasi $1000 dan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Toza variantda qo'zlar olaman deganlarga akalar. Mana $1000 dan ikkovi ketaveradi. Endi mana qo'chqorimiz. Mana akalar svitlik, juda oyoqlari ham polvon, garbonozlari ham, mana quloq joylashishi, oldi korpuslari, bel yo'g'onligi, razrez, chopti kengligi hammasi zo'r. Buni ham qulog'ini o'lchab, bo'yiga ham metr qo'yib qo'ying. Quloq tashlashlari mashalloh. 20 plus. 20 yo'llaring mana oldi korpusi balandligi, eganligi, oyog'ini baquvvatligi. Akalar buni $1100 ga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz akalar mana. O'ta toza variant. Yeb ichishi gap bo'lishi mumkin emas akalar. Orqasi ham mana beli ham juda yan akalar. Qo'chqor zo'r qo'chqor akalar. Lina qilib, seleksiya qilib baqib yuraman deganlarga o'ta boshqachasi akalar buni. Videoni uzoq cho'zmay, Xudo xolasa kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana ikkitamiz u korpus linadan mana yurish. Mana ular krasatchik linadan. Xudo xolasa shashilib aloqaga chiqasizlar. Mana bu she'rlarni bitta hoji akamga berganda, kechagi oldingi videomizda o'zimiz chiqaza, o'zimiz sotib berdik. Toshkanlik hoji akam oldilar $1200 ga mana shu krasatchik linamizni she'rlarni. Shu qo'y she'rlar akalar mana aka. Ishonchli odamning qo'ylari, Xudo xolasa kam bo'lmaslar. Alina akalar Qirg'izistondan tushgan akalar. Mana uchovi ham o'ta polvon, o'ta beg'am qo'ylarimiz. Yeb ichishi zo'r. Mana. Bundan keyingi hop akalar o'ta boshqacha puli arzon qo'ylarimiz bor, ana shularni ko'rsatamiz. Kimga mana shunaqa qo'y kerak bo'lsa, bularga ham aloqaga chiqaveringlar. Naqd bo'g'oz, quloqlari 30 dan keladigan manaqa garbonozliklari bor. Mana 3 ta bo'g'oz, o bitta qo'chqor. Mana. Mashalloh. Aloqaga chiqaverasizlar. Qanaqa qo'y kerak bo'lsa, aka, bizda bor akalar. Qanaqasidan bo'lsa topamiz. Qora qo'chqorlarimiz ham bor. Videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Bundan keyingisiga shu qoralar ko'rsatamiz akalar. Alloh, mana akalar. Ana qo'chqor, razrez, mana svit, mana kalla. Mashalloh mana ekan. Mana yung. Qirroq yung mana akalar. Dumba razrez ko'ringlar, dakansa razrez akalar. Mana chopti kengligi, qo'chqorcha belli yo'g'onligi. Tozasidan so'raganlarga akalar mana. Kassalarni baquvvatligini qarang. Mashalloh, mana qo'chqor. Mana akalar. Bu tomonini ham bitta aylantirib qo'ying. Mana akalar, mana. Mana quloqlar. Quloqlar garbonozli, quloq 20. O'zim o'lchaganman, qo'zi. Mana garbonozni ko'ring akalar. Toza garbonoz. Tishini ochib qo'ying. Guruch akalar, 7 oylik qo'zichog'imiz. Bu narxiga keladigan bo'lsa, narxi unaqa qimmat baho emas akalar. $600 ga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. Lekin razrezga отдельно baho berib qo'yasizlar qo'y. Mana haqiqiy bola oladigan qo'zimiz. Xudo xolasa mana zo'r variantidan, puli ham yengil variantidan. Endi akalar, mana qo'yga отдельно e'tibor bering. Mashalloh, mana kalla. Tiyanshan. Tiyanshan quloqni egalligini qarang. Qo'yib turib mana shuni bo'yi bilan qulog'ini o'lchab bering. Akalar mana kassani baquvvatligini. Tik dumba. Haqiqiy tozalari bizni kanalda akalar. Mana quloqqa shuni metr bering. Quloq o'lchang. Qani? 20. Mana akalar 20. Egalligiga ham to'qib qo'ying. Quloq shirinasi ham 10-11 chiqsa kerak akalar. Yosh qo'zi, mana garbonoz. Shisha ichib qo'ying. Qo'zichoq. Oyoqlariga e'tibor bering akalar. Mana bugun ikkita tumonlargacha bor. Akalar buni narxi unaqa qimmat baho emas. $550 ga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. Mana uzoqdan ideal holatda akalar. Mana tik dumba o'ta ajoyib qo'yimiz akalar, garbonozlik. O'ta boshqacha variantini. Oldilari ham juda eyan. $550 ga O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz akalar. Xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana mana ularga ham отдельно e'tibor bering akalar mana. Mana mashalloh, mana qo'zilar. Quloqlari 20 pilisdan, haqiqiy zo'rlardan akalar. Xudo xolasa kelishtirilgan narxda qilib beramiz. Videodan uzoqlashmay like bosib kuzatib turing. Keyingisiga o'ta boshqacha qorani ishqibozlarga qorani zo'rlari bor akalar mana ekan. Shular ko'rsat. Mana quvus sog'lig'imiz akalar. Bu qisar emas. Arashan sog'liq. Mana shu sog'liqlarimizni shiriga mana dumba razrezi, mana qo'chqorchasi. Mana dumba razrez yungiga отдельно e'tibor berasizlar qorani ishqibozlari. Akalar mana ekan. Qorani umuman boshqacha variant akalar. Mana. Mashalloh, qo'zichoq. Buni kirgizib yuboraverasizmi bu qo'y? Buni kirgizib yuboravering, mana qorani o'zi qiynayapti. Dumba razrezlari. Buni narxi ashlar bilan bir xilda, prosta qorasini отдельно qilib chiqazganmiz akalar. Mana qo'chqorimizni ko'ring endi. Mana qo'chqor kallasiga e'tibor bering mana. Mashalloh, mana qo'chqor. Qo'chqor juda uzun narsa. Ashu yoqqa bitta yuring deng. Qo'ying deng. Mana akalar, qo'zichoq hali mana quloq tashlashlari vahshiy boshqacha variantida. O'ta polvonidan. Mana kallalariga e'tibor bering. Mashalloh. Mana. O'ta uzun bo'ylari 90 plyus minusga olaverasizlar. Qo'chqor tishini ham ichib qo'y, quloq 21. Mana qo'zida bu. Mana qo'zichoq hali. Sala juda baquvvat. Keling, qulog'ini shuni o'lchab ko'rsatib qo'ying. Mana akalar, Xudo xolasa qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylarni zo'rlari qanaqa qo'y so'rasangiz bor dedim, bor Xudo xolasa chiqadi bizni kanalda. Quloqni to'g'ri o'lchani qo'ying. Mana 21 akalar, 20 plyus. Egalligi pashti 11 buni egalligi mana. Quloq. Garbonoz hamma joyi qo'yib o'ziniki. Bu narxiga keladigan bo'lsa, narxi qo'yib yuborgin bu yoqqa. Ma, ma. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi $1200 ga O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxda yetkazamiz akalar mana. Mashalloh mana. Juda uzun variantidan 90. Buyini ham bitta qo'yib ko'ring, buyiga buyi 90 chiqsa kerak. Ammo uzunasi pashti metrajni qo'y. 90 ekanmi? Qo'ling qo'ch. Nechi chiqsa shuni olaverasiz. 90 past ekan akalar. Uzunasiga qo'ch 86 87 degan, ammo uzunasi juda uzun bo'lsa kerak bu qo'yimiz. 90. 90 ekan. Mana. 1200 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz akalar. Qo'zichoq juda boshqacha variantida. Bundan keyingi qora sog'liqlarimiz bor, ashlarni ko'rasizlar akalar. Sog'lig'i tug'ibman degandan kerak akalar mana ekan. O'ga yetib borguncha tug'ibman deganlardan. Juda gigant sog'liqlar mana. Mashalloh mana. Shu qizil sog'liqlarimizni birinchi partiyadagi qizil sog'liqlarni akalar hop sherilari просто aybi qoralar, shu gigantlar mana ekan. Tishini ham ochib qo'ying. Tishi ham unaqa katta emas. 4 tish. Yaqin yaqin bo'g'oz qo'yimiz akalar. Mana. Bu videoni ham uzoq cho'zmaymiz akalar. Qo'ylarimiz hali juda ko'p. Mana ekan. Kalla oshlarni, garbonozlarga e'tibor beringlar. Mana. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 10 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz akalar. O'ta gigant, o'ta polvon qo'ylarimiz akalar. Naqd yetuv bo'g'oz. Mana. Mana akalar, yetuv bo'g'oz. Bular ham Hisar emas, Qirg'izistonning qo'ylari, Qirg'izistonning polvon qo'ylari. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar akalar. 10 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz. Soni uchta bular. Soni 3 dona, ha, bittasi pastki xo'ramizda. Ko'rsatmamiz 3 ta qo'y bundan. Xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqsani video qilib beraveramiz akalar. Mana. Bundan keyingi puli arzon qo'z soliqlarimiz bor, ikkizachi qo'ylarimiz bor. Vaqtimiz yetsa puli yengil qo'chqorchalarimiz ham bor. Videodan uzoqlashmay turinglar. Keyingi partiyaga mana shunaqa ikkizachi so'raganlarga ikkita bolasi bor. Ham enasi yana yetuv bo'g'oz. Mana bolasi ulug'acha, mana bolasi qo'chqor. O'zi bolalari 4 oylikdan o'tib qolgan. Mana ena. Ena dumba разрез, naqd bo'g'oz. Mana bolalar akalar. Bolalar o'zi 75 plus. Mana juda gigant qo'ydi. Bu yoqqa sal ertalagan qo'y. Mana. Mana polvon qo'yimiz. Mana bolalar akalar. Kallalarni mana o'zi qo'chqor. Mana. Akalar buni ajratib ham sotaveramiz. O'zi o't qilib qolgan bular. Hashakka kirib o'zi qo'y bo'lib qolgan. Xo'p. Bu ikkovini bir joyga olaman deganlarga yaxshi eno ikkizachimiz. Bu enasi 2 tishdan 4 tishga o'tgan. Bu safar tug'sa, mana akalar ikkinchisiga tug'adi. Naqd bo'g'oz bu safar ham zo'r qo'chqordan qochgan, mana shunisi ulg'ach. Xo'p, akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 1500 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Toza qo'y. Ikkita bolasini отдельно olaman deganlarga 800 dollarga beraman. Toza garantiyali qo'yimiz. Unaqa qimmat deganlarga negativ kerak emas. Toza qo'yimiz akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Soliq o'zini olaman deganlar 700 dollarga beraman. Mana akalar. Bundan keyin ikkizachimizni olib keling. Akalar, bu ikkizachimiz ham bitta hoji akaga berganmiz. Haligi документи bor, qo'zum ikkizachimiz, chipi bor. Mana ekan. Buni bitta akaga beruvdik. Ozgina mablag' kerak deb berdilar. Buniki ham bittasi qo'chqor mashlisi, mana u soliq ulg'achisi. Mana bolasi, birinchi bolasi. Bo'ylari pashti 90. Tishini ochib qo'ying. 4 tish yangi o'tgan. Bo'ylari pashti 90 qolgan. Mana bolalari. Bu chipi berdi, chipini berib yuboribdilar. Dumba разрез lari zo'r. Buni o'zimiz akamlarga 1500 dollarga berganmiz. Yana aloqaga chiqsani 1500 dollarga beramiz akalar, ozgina xayrini qilib beramiz. Chunki qo'y sal oldingi holatidan qaytgan, parvarish talab. Xudo xohlasa buni chipi ham bor, документи ham bor, xudo xohlasa. Keyin o'zlarida mana quloqlari bolalarni. O'ta светлый toza bergan. Mana mana o'zi ulg'acha, bunisi qo'chqor. Mana. Enasi yana qaytib qolgan, o'zimni qora qo'chqorimdan qochgan. Xudo xohlasa kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar mana aka. Ikkizat so'raganlarga. Zo'rlari. Xo'p, akalar bitta narsani aytib o'tib ketsam, afg'on qo'chqori zo'rini so'raganlarga afg'on qo'chqorimiz ham bor, o'ta светлый. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi qulay, 800 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz mana. Polvon sortida. Xudo xohlasa videodan uzoqlashmay turing, oxiriga puli arzon qo'z soliqlarimiz bor, shuni ko'rsatamiz. Oxirgi partiyamizga mana qo'ylarni, qo'zilarni, to'qlilar, zo'rlari kelgan. Xudo xohlasa mana shularni обзор qilib ko'rsatamiz. Mana akalar, soni 8 dona, Hammasi yo'g'on yo'g'on, mana chiroyli dumbalari, svitlik. Mana kallavoshi zo'r. Bo'ylari 75 plus 80 lik qo'zilarimiz mana ekan akalar. Mana polvonlar. Xudo xolasa bularni bir joyga olaman deganlarga 8 dona soni o 500 dollardan O'zbekiston bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar akalar, yetkazib beramiz. Mana zo'rlardan. Bir juft buning ichida afg'oni ham bor akalar. Mana shu bittasi afg'on, hop, yana bittasi afg'oni bor. Mana akalar, mana shular sog'liq, mana shular to'qli sog'liq. Ushlab-ushlab ko'rsatib tashani. Mana akalar, polvonlardan. Shu yerda 3 ta turibdi, uchalasi ham zo'r. Mana bitta-bitta o'tkazinglar keling. Mana. Mashalloh. 3 ta polvonlar mana orqada turibdi. Ikkovi ham polvon. Quvar-quvar ko'rsatkin mana. Akalar, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Tanlab olishga ozmoz pilisi bor. Xudo xolasa bir joyga olganlar yutadi mana. 500 dollardan ozmoz xayrini qilib beraman, bir joyga olaman deganlarga. Ozmoz xayri bor akalar. Xudo xolasa akalar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'ylarimiz, xudo xolasa buni, xolasa akalar buni davomi ko'p. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa ming bor uzr. Akalar, o qo'ylarni ko'pini video qila olmadik. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa qo'ylarimiz bor. Akalar, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Pastga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.